Yol harakat xavfsizligi boshqarmasining kontrolatoriga chorayapman. Yol harakat xavfsizligi boshqarmasining kontrolatoriga chorayapman. Hurmatli haydovchi, yaxshi kelyapsizmi? Ha? Ismingiz nima? Ha? Ismingiz Temirov? Ulug'bek. Yoshingiz nechida? 11 dan necha sinf o'qiysiz, Ulug'bek? 5-chi sinfda? Boshlanib dastur kerak, Ulug'bek? Boshlanib dastur kerakmi? Kim bobongiz bo'ladimi bu kishi? Dadasi. Dadangizmi? Yaxshi o'rganib qoldingizmi? Haydayapsizmi? Qiynalmayapsizmi? Ha? Birinchi marta haydayapsizmi? Birinchi marta haydashingizmi? Oldida o'tiradi dadangiz, siz haydaysiz. Ha, yaxshi. Yaxshi keling qani. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Kayfiyatlar zo'r, charchamayapsizmi? Kattalardan choraypim boshqarmadan. Ismingiz kim? Abdulla. Abdulla aka kim bo'ladi bu bola? O'g'lim Kenja o'g'li. Ha? O'g'lim Kenja o'g'li. Kenja o'g'lingiz. Nechi sinfda o'qiydi? 5-sinf. 5-sinfda o'qiydi. Abdulla aka 5-sinfda o'qiydi ekan bolaga Lab avtomashinasini rolini berib qo'yibsiz. Katta trassa M41 xalqaro toifadagi avtomobil yo'li. Transport vositalari oqimi ko'p. Tez. Men o'zim nazorat qilib oliy ma'lumotli injener mexanikman. Endi maktabga kelib, kitob olib kelyapman. Aha. Bir marta kechiring. Maktabga kitob olishga? Maktabga kelyapman. Bir marta kechiring. Oldingizda haydatib ketaverasiz. Oldingizda. Ha? Endi Abdulla aka, ko'nikman hozir qilish kerak ekan. Bolalarimiz ham, yoshlarimiz ham kelajak, bular barib ketgan kunda bo'ladi. O'zim ham oliy ma'lumotli injener avtodorni tugatganman. Avtoyo'llarda yo'lda sug'urat mutaxassis injener mexanikman. Yo'q, qo'rqmaysizmi yosh bolaga? O'rgatishga qilyapman-ku o'zim. O'zim ham hamma kategoriya futbolchi hammasi. Yo'q, Abdulla aka, kim o'g'lingiz ismi? Endi moslashish kerak-da. O'g'lingiz ismi kim? Ulug'bek. Ulug'bek aka, o'g'lingiz kelgandik, shunday bir haydatay. Yo'q, haydatsangiz menga qarang, hali yoshki bola. Yoshki hali. Hali menga qarangda. Kechiring, hurmatli Ulug'bek. Pastga bir tushinglar, polvon, keling. Bir minutga tushing. Qarang hali o'g'lingizni. Ilohim umri uzoq bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Bu hali bu oyog'i pedalga yetmaydi-ku bu bolani. O'zim nazorat qilyapman-ku. O'zingiz nazorat qilasiz? Tushunarli, shunday. Bir marta ko'rsatmasin. Endi gap Abdulla aka, eshiting, meni gapimni eshiting iltimos. Mana shunaqa qilib xafa bo'lmang, sizga o'xshagan befarq, mana shunaqa o'zi o'rgatadigan ota-onalar sababli ertaga kim kafolat berasiz? Yo'q, gap eshitdim. Yo'q, gap eshitdim. Gap eshitib turing. Ishlasangiz siz kafolat bermang. Siz ham ishga ketasiz, dam olasiz, uxlaysiz. Shartta kalitni olib chiqib, yo'q, eshitib turing. Shartta kalitni olib chiqib turib, ko'chaga minib ketsa, ertaga biror o'xshalarni maqtanaman desa, boshqasi ko'ngil xotirsa qilib, xudo ko'rsatib harakatni boshlab qo'ysa, kim javob beradi unga? O'g'limga ishonamanda. 100% unaqa qilmaydimi o'g'lingiz? Qilmaydi. Yo'q-a? Mana ishonmasam do'stim. Hujjatlaringiz bormi? Hujjatlar istadim qoling. Ma'muriy bayonnoma rasmiy bo'lsin. Ha, hujjatim yo'qmi? Ko'ryapsizmi? Hujjatingiz ham yo'q. Voyaga yetmagan o'g'lingizga mashina haydatib yuribsiz. Xalqaro avtomobil trassasi. Toyfada yo'lda. Pandemiyada chiqmasdi, bir kitob olib berayin deb bir ketgan ekan. Kitob olib boring, oldingizga o'tirg'izib, o'zingiz haydab olib boring. Bir marta kechiring, mayli, oxirlantirish beringlar.